Mayweatherni jangidan oldin MCG'da bo'lib o'tgan ishkalning har xil rakurslaridan videolari. Bu yerda asosiy sababchi Dillon Danis, MMA jangchisi. O'zi Habib jamoasi jang o'tkazayotgan kechaga Denisni chaqirish xato edi. UFC'ning xatosi birinchi navbatda. Chunki Dillon Danis bu jamoaning asosiy dushmani hisoblanadi. Conor McGregor, Habib Nurmagomedov ishkallarida ham aynan Denis ishtirok etgan va Habib jang tugagach oktagondan auditoriyaga sakraganda aynan Denisni mo'ljal qilgan edi. Undan keyin ham ular o'rtasidagi har xil ijtimoiy tarmoq orqali hujumlar davom etgan. Imkon qadar UFC ularni masofada saqlardi, lekin bugun negadir taklif etibdi va mana oqibati. Habib jamoasidan Abubakar Nurmagomedov ushbu jangda qatnashgan, ya'ni to'polonda qatnashgan. Qarang, hatto Hunter Campbell ham ajratishga majbur bo'lyapti. UFC'da Dana White'dan keyingi odam va Habib jamoasidan yana qaysidir jangchi ishtirok etgan. Qolaversa, muxlislar ham qo'shilib ketgan. Denis tomonidan kimlar bor edi, bu haqda ma'lumot yo'q. Endi buni New York politsiyasi aniqlaydi va barcha sababchilarni katta ehtimol bilan ma'lum bir muddatga qamaydi. Mana kadrlarda Dillonni ko'rishimiz mumkin. Kiyimlari yirtilib ketgan, lekin hali ham o'sha taslim bo'lishi yo'q. Hali ham kimlargadir baqirib, to'polon chiqishiga sababchi bo'lyapti. Bu holat bo'yicha UFC ham yaqin vaqt ichida rasmiy bayonot bilan chiqsa kerak. New York politsiyasi qonuniy choralar ko'rsa, UFC intizomiy choralar ko'rishi mumkin. Lekin boshqa tomondan kimga qo'llaydi? Dillon Danis UFC rosterida emas. Abubakar Nurmagomedov ham chiqib ketgan. Rasmiy shtabdagi dog'istonliklar Maxachevning tayyorgarligi bilan band edi. Habib umuman aralashgani yo'q bu ishgalga, chunki u bosh murabbiy va Islomning yonida edi. Kimga chora qo'ydi? Faqatgina o'sha ishtirokchilarning o'ziga qonuniy chora qo'llanilsa kerak. Dillon Danisni esa umuman yaqinlashtirmaslik kerak, qachonki dog'istonliklar oktagonga chiqdi. Nahot buni Dana White bilmas. Balki bilgandir, balki ozgina e'tibor kerakdir. Mana Dillon Danis.